Amerikalik taniqli prodyuser Stella Boyajan ozodlik bilan suhbatda o'zbekistonlik xonanda Yulduz Usmonovaning Nyu-York shahrida mo'ljallangan va chiptalar to'liq sotilgan ikki konserti barbod bo'lishiga mutlaqo aloqasi yo'qligini aytdi. Я ничего не организовывала. Может, Yulduz Usmonova кто-то не заплатил, она не приехала. Но я не организовывала её концерта. 51 yoshli o'zbekistonlik xonanda Yulduz Usmonovaning tojikistonlik pop yulduz Shabnam Surayyo va boshqa bir xonanda bilan birgalikdagi konserti oktyabr oyiga rejalanib, Nyu-York ko'chalariga afishalar ham osilgan edi. Avvalgi tashkilotchilik ishlaridagi kamchiliklar sabab sifatida ko'rsatilib, konsert dekabr oyiga surilgandi. Bugungi kelib tashkilotchilar konsert butunlay bekor bo'lganini e'lon qilishdi. Bu haqda Ozodlik radiosi 4-dekabr kuni xabar bergandi. Ayrim o'zbek nashrlarida Yulduz Usmonovaning konserti tashkilotchilarning tajribasizligi tufayli barbod bo'lgani haqida xabar qilingandi. O'zbekistondagi ayrim internet nashrlari AQShda yashovchi Stella Boyajan ham Yulduz Usmonova konserti tashkilotchilaridan biri ekanini iddao qilib chiqqandi. O'zbek xonandalarining AQShdagi konsertlariga bosh qo'shib kelgan amerikalik taniqli prodyuser Stella Boyajan Ozodlik bilan suhbatda Yulduz Usmonovaning bu safargi barbod bo'lgan konsertiga mutlaqo aloqasi yo'qligini aytadi. Вы знаете, что я могу ответить, что это глупость. Я до этого приглашала Yulduz Usmonova, у меня очень тёплые к ней чувства. Мы не раз сидели с ней за одним столом. Я очень люблю творчество этого человека. Зачем мне, какой мне reason срывать концерт Yulduz Usmonovaning? Men bundan avval Yulduz Usmonovani Nyu-Yorkka bir necha marta chaqirganman. U bilan bir stolda bir necha marta o'tirganman. Uning san'atiga ixlosim baland. Lekin qanday qilib o'zim sevgan xonandani tushirishim mumkin? Bu mutlaqo ahmoqlik. Shuni aytishim kerakki, uning bu safargi konsertini tashkilotchisi men emasman. Uning konsertini tashkil qilayotganlar shu paytgacha bu ish bilan mutlaqo shug'ullanmagan odamlar. Shu biznesdan yiroq bo'lgan odamlar bunga aralashib qolgan, dedi Stella Boyajon. Tashkilotchilik ishlariga 50 ming dollar sarflangan konsertning bekor bo'lganini ozodlikka izohlagan o'zbek shou biznes olami vakillari konsertning atayin qoldirilgani va provardida Yulduz Usmonova chuv tushirilganini iddao qilib chiqishgandi. Ayrim nashrlarda hatto tashkilotchilar bekor bo'lgan konsertga sotilgan bilet chiptalarini va shu chiptalardan tushgan mablag'larni cho'ntakka urgani haqidagi iddaolarni ham aytishgan. Например, я когда наша компания продаёт билеты, наша компания, мы продаём не из дома, бабушки продают, а в кассах. Biz konsert uyushtirsak, biletlarni amma xolamiz sotmaydi-ku. Kassalar orqali sotiladi. Maxsus shirkatlar bor, biletlar realizatsiyasi bilan shug'ullanadigan. Ular biletlar sotilganidan tushgan mablag'ni konsert bo'lganidan 10 kun o'tib tashkilotchiga berishadi. Agar konsert bo'lmasa, bilet pullari egalariga topshiriladi. Bo'lmagan konsert biletidan foyda ko'rayapti deyish g'irt ahmoqlik, dedi Stella Boyajon. Yulduz Usmonova o'tgan yili Nyu-Yorkdagi konserti sanasini kechiktirgan edi. Bu konsertning tashkil etilishidan xabardor bo'lgan toshkentlik jurnalistga ko'ra, o'tgan yili konsert kechikib, tomoshabinlarning sarson bo'lishiga Yulduz Usmonovaning o'zi sababchi bo'lgan. Yulduz Usmonova 2007-yildan buyon O'zbekistonda katta sahnada chiqmaydi, davlat tadbirlari va televiziyada ko'rinmaydi. Norasmiy taqiqqa uchragan xalq artisti faqat to'y hashamlari u kichik doiralardagina konsert berib keladi. Jumart el bu, vazmin el bu, polvon el bu. Boshda dubbi, bel bog'ini yechmas o'zbek, jondan kechar.